yurtimiz ulamolariga boshchilik qilib turgan hammamiz uchun qadrli shayximiz ustoz muftiy hazratlarini samimiy salomlarni yetkazishga ijozat bergaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Chilonzor tumani mana shu Hasan qorida mahobatli, haybatli Allohning baytlaridan bir baytni bugun musulmonlarning xizmatiga topshirilishi avval Allohning buyuk ne'mati deb qabul qilamiz. Alhamdulillah. Bugun bizni eshitib turgan, ko'rib kuzatadiganlar nima uchun domlalar hadib jamoatni shukrga da'vat qilaveradi? Deyishimizning bitta namunasi mana shu bo'ladi. Azizlar, sizlarga bir narsani samimiyat bilan aytamizki, bu Allohning bayti haqida ko'p hadis eshitganmiz. Bir necha marotaba o'sha Tavba surasida kelgan oyatni ham eshitganmiz. Hadisning ma'nosi shuki, kimki masjid bino qilsa, Alloh subhanahu va taolo unga jannatdan qasr bitadi deydi. Musulmon odam uchun, mu'min uchun jannatdagi qasr emas. Asl Alloh taoloning rahmati bo'ladi degan joyni o'zi bizga kifoya qiladi. Ya'ni shu masjidni qurishga ham moddiy, ham ma'naviy hech bo'lmasa o'tayotganda duo qilib o'tib, "Ey Robbim, Alloh shu tezroq ochilsin" deb duo qilgan inson ham o'sha sarflagan inson bilan barobar, undan kam bo'lmagan holatda jannatda mana shunday safda turishga umid bor. Subhanahu va taolo o'tgan barcha ulamolarimizni eslab qo'ysak, duodan umidvor, axir ular bu kunga yetib kelmagan bo'lsalar ham orzu qilganlar. Eshon bobo hazratlari, o'shining farzandlari Ziyoddin ibn Eshon bobo hazratlari, Shayx Muhammad Solih Muhammad Yusuf hazratlari, Shamsiddin xon aka, hamda Muxtorjon domla, Abdurashid xon aka, Fozil xon aka, Omonulloh xon aka, Karimulloh domla, Abduqodir domla, Shayx Aloviddin Mansur hazratlari, Fozilxon domla, bu Qosim qora akamiz ham o'tib keldi, Alloh rahmat qilsin. O'tib ketgan ota-bobolar, Shayx Abdug'an Abdulloh, Shayx Usmon Shokirov hazratlari, Shayx Usmonxon Alimov hazratlari, Shayx Anvar qora akamiz, hammalaridan huzur rozi bo'lsin. Ular bu kunni ko'rganlarida albatta xursand bo'ladilar. Inshaalloh ularga bu xabarlar, xushxabarlar yetkazib turilibdi. Alloh taolo ularni davomchilarni yurtimizdan duoga qulashtirganlardan ko'plab chiqarishni Alloh nasib etsin. Allohumma salli ala sayyidina va nabiyina va shafi'ina va rasulina va sodiqina va habibina Muhammad. Allohumma a'tina khayra kullah. Allohumma a'tina avladan solihan taqiyan zakiya. Allohumma ya robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azabannar. Allohumma salli va sallim va barik alayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin.